Assalomu alaykum. Bugun sizlarga boshqacha mavzuda video qilishga qaror qildim. Titanikni ko'pchilik ko'rgan. Rose'ning Kalidon degan basharasi sovuq qalligi bo'lardi. Kema cho'ka boshlagach, birinchi galda ayollar, bolalar qutqaruv qayiqlariga chiqariladi. Lekin erkaklarning ham joni o'ziga shirin. Shunda qayiqlarni tushirilishiga mas'ul ofitser erkaklarni barni yaqinlashganingni otaman deb ogohlantiradi. Kalidon shuni eslatib, kelishuvimiz nima bo'ladi endi deganida ofitser pullarni Kalidonning basharasiga otib yuboradi. Ko'p o'tmay Kalidon bu talatopda adashib qolgan bir qizchani topib, "Meni bolam bor. Bu hayotda undan boshqa hech kimim yo'q" deb qutqaruv qayig'idagi xotinlar orasiga o'zidan munosib joy topadi. Endi bu Titanik kinosidagi gapirgan gapingizni bu mavzuga nima aloqasi bor deyishingiz mumkin. Toshkentda oilasining bag'rida uning uchun deyarli kafolatlangan ijtimoiy afzalliklar ustida o'tirgan deputat Alisher Qodirov haqida bugun gaplashamiz. Axir u parlament quyi palatasi vitse-spikeri bo'lib ishlaydi. Alisher Qodirov nega prezident topshirig'iga qarshi chiqmoqda? Bugun gapirib ertaga aytganidan qaytib turadigan populist Alisher Qodirov aslida ham siyosatchilar shunaqa bo'ladi. Chet eldan O'zbekiston fuqarolarini olib kelishni to'xtatib, ularni turgan mamlakatida davolashga mablag' ajratish kerakligini aytibdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 8-iyul kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yana bir marta xalqimizga murojaat qilib aytmoqchimanki, chet eldagi qolgan fuqarolarimizni albatta olib kelamiz deb masalaga uzul kesil nuqta qo'ygan edilar. Adashmasam o'sha selektorda Qodirov ham bo'lgan va aytilgan topshiriqlarni konspekt qilib o'tirgan ham chiqar. Buni qarangki, koronavirus epidemiyasiga qarshi kurash bo'yicha Isroil tajribasi bilan chala tanishib, xorijdan vatandoshlarimizni olib kelishni to'xtatish haqida o'ylashimiz kerak debdi. Endi savol tug'iladi. Alisher Qodirov rostdan ham xorij tajribasi bilan tanishib chiqqanmikan? Juda ham qiziq. Aniq faktlarga yuzlanadigan bo'lsak, Isroil o'z fuqarolarini emas, chet elliklarni kirishini taqiqlagan. Bu gapni o'zi o'ylab topganmi yoki kimdir o'rgatganmi, bunisini endi Alisher akamiz tilga kirsalar o'zlari aytib beradilar. Salgina avval prezidentimiz chet eldagi hamma vatandoshlar qaytarilishini alohida qilib aytib o'tgan edilar. Uning bu gaplarini o'qigach xayolimga birinchi navbatda nima keldi? Agar hozir Alisher Qodirovning o'zi ham chet elda qolib ketgan bo'lganida shu fikrni aytarmidi? Yo pasportidagi ushbu pasport egasi O'zbekiston himoyasidadir degan va'da nega bajarilmayapti deb ayyuhannos solarmidi degan fikr keldi. Keyin negadir Titanikdagi o'sha basharasi sovuq Kalidonning jonini saqlab qolish yo'lida qilgan ko'zbo'yamachiligi bilan bog'liq o'sha sahna esimga tushib ketdi. Deputat meni xayollarimga kelgan savolga, agar men shu holatga tushganimda vatanim xavfsizligi, vatandoshlarimning salomatligini o'ylab qolgan, ketgan mamlakatimdan chiqmay o'zimni asrardim deb gapni olib qochishi mumkin. Bu hurmatli deputatimiz biladimi, yo'qmi, bilmadimu, birgina Rossiyaning o'zida millionlab yurtdoshlarimiz bor. Qaysi bir kuni aytilgandi? Shu kunlarda Rossiyada 90 ming atrofida vatandoshlarimiz O'zbekistonga qaytish istagini bildirgan deb. Rossiyadagi bir necha million o'zbekistonlikdan atigi arzimagan foizning o'zi har yili millionlab milliardlab dollar jo'natgan vatanidan yordam so'rayapti. Shu millionlab vatandoshlarimizning mana shunaqa uyatsiz va qo'g'irchoq deputatlar sabab oilasini boqish uchun ish izlab xorijga chiqib ketgan. To'g'ri, bu xalq, bu odamlar o'zingiz oldingi safar qovun tushirgan vaqtingizda aytganingizdek, xalq sizni saylamagan. Shuning uchun ehtimol siz ularning oldida o'zingizni hisobdor sanamassiz, o'rtoq deputat. Men ochig'ini va gapni dangalini gapiraman. Siz bu xalq uchun biror narsa qilishingiz ham shart emas. Iloji bo'lsa, o'rtoq deputat, hech narsa qilmang. Hech narsa demang ham. Yozgan ikkita gapingizni o'zi odamni yig'latadigan darajada. Na Isroil tajribasini tuzuk o'rgana olgansiz, na taklifingizning tayini bor. Mana do'stlar, o'zingiz ko'rib turibsiz, deputatlarimizning xorij tajribasini qanday o'rganishini bildik. Agar men to'g'ri gapirayotgan bo'lsam, videoga klass bosib, "Sen to'g'ri gapirayapsan" deb kommentariyaga yozib qo'ying. Agar men noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, dislayk bosib, "Sen noto'g'ri gapirayapsan" deb buni ham yozib qo'ying. Sizlar bilan Bahodir Brat admini, men Bahodir bo'ldim. Keyingi dasturlarda uchrashguncha xayr.